Samarkand, Samarkand, yıldızlar maskanı. Бо иштироки декани факултети во своите ахбори омај чопи во коренашроти универзитети журналистика во комуникација кои омави Узбекистан Акбар Нурмаматов. Барои донишчиони факултети журналистика донишкадаи давлати забонҳои хориҷии Самарқанд семинари амали баргузор гардид. Глобаллашув кетаётган жаҳонда журналистларнинг ўрни, мавқеи, дунёқараши катта аҳамиятга эга. Бугун журналистлар ҳокимият ва халқ ўртасидаги кўприк десам адашмаган бўламан. Bizning vazifamiz zamon bilan hamnafas bo'lgan, xalqning dardini biladigan, tahlil qila oladigan muxbir jurnalistlarni tarbiyalashdan iborat. Fakultetimizda asosan 1-chi va 2-chi kursda jurnalistlar tahsil oladi, ya'ni yaqinda ochilganligi sababli hali 3-chi, 4-chi kurslarimizda talabalarimiz yo'q. 4 yil davomida haqiqiy o'zining kasbining egasi bo'lib chiqishi bu bizning asosiy maqsadimiz va oldimizga qo'ygan vazifamizdan biri hisoblanadi. Hozir yana talabalarimiz tarafidan shunaqa takliflar tushlayapti. Bunaqa uchrashuvlar, bunaqa seminarlarda tez-tez tashkil qilishlarini taklif bilan chiqishyapti. Dotsent Akbar Nurmamatov va talabagon dar borai tarixi paydoishi jurnalistika va rushdi soha, samtoy asosiy on va umuman faoliyati muxbiron در زمان امروز کار جورنالیستان، بلوگران استاده گذشت. Samarqand davlat chet tillar institutini qoshida bu jurnalistika yo'nalishini ochilishi bu o'ziga xos bu Samarqand va Samarqand atrofidagi hududlar uchun yaxshigina bir imkoniyat deb hisoblayman. Chunki birinchidan haqiqatda ham respublikamiz bo'yicha o'zi yoshlarda jurnalistika kasbiga qiziqish yana ham hozir ortib ketgan. Ayniqsa mana hozir so'nggi yillardagi mana bu internetning rivojlanishi shu tufayli mana blogerlikka, jurnalistlikka qiziqish juda ham oshib ketgan. Talabalarni bilim darajasi, qiziqishlariga to'xtaladigan bo'lsak, haqiqatda ham ular jurnalistika kasbini oson va yengil deb o'ylashadi. Lekin aslida ular bu borada ko'plari mana shu o'qishga kelgandan keyin partaga o'tirib, domlalardan mana shu bilimlarni egallash jarayonida ko'pchiliklar iqror bo'lishadiki, bu o'ziga xos osongina kasblardan biri emasligini ko'pchiliklar iqror bo'lishadi va hozirgi kunda bular mana shu domlalarni rahbarligida ko'pgina professor o'qituvchilar ko'magida mana shu jurnalistik mahorat, kasb sirlarini o'rganishmoqda. Hozirgi yangi jarayonlar jurnalistikadagi mana konvergensiya, multimediyaviy mahsulotlar tayyorlash, mana shu jarayonlarni o'rganib borishmoqda. Jurnalistika yaki asosiy asosiy taraqqiyoti jamiyat ba hisob rafta barai ba shakl daroriyi jahonbini va tashakkuli inson dar zamoni globaligardii jahoni naqshi muhim mebozad. Az in ro be mubolig'a metavon guft ki muxbiron, jurnalistan hamchun hokimiyati chahorum boyad ham mas'uliyati baland doshta boshandu va ham qadami zamon boshand. Дар рафти вохӯрӣ ҷавонон аз ҳар боб бо устод дар суҳбат шуда бори дигар фаҳмиданд ки журналист дар назди халқу ҷамъият масъулияти баланд дорад. Дар хотима ҷавонон донишҷӯён ба нотиқ бо саволҳои гуногун ва тезу тун муроҷиат намуда суҳбати зиндаро сабаб гаштанд.